Assalomu alaykum, yurtdoshlar, do'stlar. Yevropa Xorvatiyadan amerikalik salom do'stlar. Xorvatiya Osijek Chipindamiz. Osijek viloyati Chipin tumani. Shu yerdagi stroykimizning oxirgi etajlarini ishlab yuribmiz. Xudo xohlasa sizlar hozir ishlash jarayonlarini qo'yib boramiz. Подпискада bo'lib, layklarga bosib, fikrlaringizni yozib qoldirasiz degan umiddaman do'stlar. Bu domimiz ham xudo xohlasa bitdi. Bizning bu yerdagi ishlagan domimiz ham bitta, oxirgi ishlash jarayonlarindamiz. Mana ajoyib bo'lib chiqayotir. Bu domning shuni pasam bu yoq tarafidan bo'ladi. Yani pastidan betonlarni ko'rganlaringizni ishlanib chiqdi. Shuni yuqoridan tushadi. Ajoyib bo'lib, zo'r bo'lib chiqadi. O'rtasida mana bor, ikki domning o'rtalig'i. Bu yer ham zo'r etib ishlangan. Ko'rgan bo'lsangizlar. Bu yoq yana atmosfera bomba. Bu yoq dala. Polni bug'doy, hamma narsa kelib turibdi. Umuman shunday sorinda gulma umuman hech kim bilmaydi. Zo'r bo'lib chiqdi. Shunday beton quyish jarayonlarindamiz. Oxirgi parapetdamiz, bu parapetini domimizni oxirgi parapetdamiz. Parapet turchi. Bugun oxirgi betonni quysa, xudo xohlasa cho'tim ishlariga qarab bo'lgan. Bu yoq yana so'ylab berish kerak edi bu yoq bilan. Bir kranchi bu yoq yana. Kranchi bola. Muloqoti zo'r, gaplashi biza bilan muomala zo'r. Aslida hamma shu muomalamiz zo'r bo'lsa, hammasi ham bilan zo'r bo'laveradi. Xudo xohlasa oxirgi betonimiz. Bitgan uchun oxirgi videoni olib qo'ymoqchi. YouTube kanalida doimiz musofirda yurganlar layklarni qo'llab-quvvatlaymiz, xudo xohlasa. Sen. Fayzullo, ish nechuk ketib turibdi bu yerda? Все нормально. Там паспорт. Fursatda ishlanib turibdi. Oyliqlar vaqtida, xudo xohlasa, hech kim yo'q. Fayzullohni taniydi Alloh Xorazmdan. Bir layk bosib qo'yamiz, xudo xohlasa. Shunday deb. Zavodning ham haqiqatan musofirimni oliy bergan musofirda xudo xohlasa. Yerimiz bitsa, xudo xohlasa Zagrebga ketamiz, poytaxt Zagreb, Zagreb. Yana xudo xohlasa olamiz. Gapini Kravitsa borganda xudo xohlasa sizlar YouTube'da video joylamadik. Har kun beton quyiladi, xudo xohlasa. Oxirgi betonimiz. Hamma shunga quvonib turib qoldi. Bitta kelman. Yevropaga ketaman deb qoldi. Bir like tashlab. Chaplaklar pastdan so'tim ishlari qiladi. Beton ishini bo'lsa, 2-3 kun uzunga ish bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yoqlar ham bir fabrika ishlab chiqarish fabrikada Qulada keladi, olib ketadi, shu yerda ishlanadi. Ishlab chiqarish zavodlar. Sexdan bor. Lekin atmosfera dim zo'r bo'lib turibdi, lekin bo'lsa to'g'risi. Bu kran yana pasti yuqoriga yetmay qoldi, past qurilma. Kilometre beterlendi bu kran. Yaxshi ish bo'ldi. Demak, Qorboyga. Nechta ish ketib turibdi? Eshitdingizmi? Ta'kidlaning. Do'stlar, shu bilan videolar yakunimiz, qisqacha video oldik. Fikr mulohazalarınız bo'lsa, bemalol kommentariya yozasizlar. Xudo xohlasa, Zagrebga borib yana bir video olamiz. Qo'llab quvvatlab turasiz degan umiddaman, do'stlar. Obuna bo'lish, like bosish, fikr yozib qoldirish, adreslarni ulash, esingizdan chiqmasin, do'stlar. Musofir bo'lganlar biladi, qo'llab quvvatlashadi degan umiddaman. Yana bir video roliklarida ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Yo'l oxiratidan yana salomlar hammaga.